ayollarda tampon qo'yishdagi eng katta xatolik. Bu tampon ayollar odatda qanday qo'yadi? Bu qin. Bu sheka. Shekada eroziya yoki sheka yallig'lanishi bor. Bu lechebniy tampon ustida mast, malhamlar, ichida svecha bo'lishi ham mumkin. Qanday qo'yadi ayollar? Qinga kirgizadi, bir amallab kirgizadi, shu yerda qoldiradi. Bo'ldi. O'ylaydiki, men shekaga olib keldim deb o'ylaydi. Yo'q, sheka bu yoqda. Sheka bu yoqda, tampon bu yoqda. Odatda shuncha masofa. Lecheniyada natija yo'q. Endi qanday to'g'ri qo'yish kerak? Tamponni olamiz, qinga kirgizamiz. Olib kirib ketdik. Qinga kirgizyapmiz, shekagacha olib boramiz. Mana. O'zi tampon uyoqqa o'tmay qoladi, yurmay qoladi. Devorga tegadi. Shu holatda siz shekaga keldingiz. Endi tamponni qo'yib yuborsangiz bo'ladi. Tamponni qo'ydik, chiqib ketyapmiz. Bu uchun nima qilamiz? Ayollarda peshob qilganda siydik tegmasligi uchun buni orqasiga shunchaki qayirib qo'yamiz. Mana sizga tamponni to'g'ri qo'yish usuli. Bu videoni kengroq tarqating, hamma ayollar bilishsin.